yanında çoban kilir mezra kılır. Bulmaz seni Londonlik, bulmaz seni Washingtonlik, bulmaz seni Pragelik. Boy ota kaydan bilir ağır, bilirmedim farengü. Afrika oda kana kana, dünya hayran kursa yana. Uzbeylerde şunaka, dünya hayran kursa yana. Uzbeylerde şunaka.
dedim baba, aşta profesyonel. Bana. Şunun için, bana Mahdi Emiyan şeyden okresimdeydi. Dama hazırken aparkenlerim var. Vaha kaza, vaha kaza. Karşı dükkanların izinden görüşüp, bir bana şeylerde bulasın. Harika. Fakat birincisi bana Mahdi. He, Nusa Parcan diye bana bir tek çıkarttı. İlk tek çıkart sonra kalanız. Kerim bile dosu geldi. Şu eşkenlerinden diyeyim Abdülhayek'e bana yerin yıl yıldır diyen şiirini başka okumayın dediler. Kaysi şiirini okuyursam bana mahtagen şiirizden okuyamayın. Hazır bir şiirini okuyam. Yakşı adam, zor adam, bollarının dedesi. Ama bana küldürgen şu odamning zardasi. Arzimagan narsaga fe'li kelib qoladi, qo'ligan nima kirsa o'sha bilan soladi. Avloda ajdodimni birma-bir o'qib chiqadi. Bolalarim ham hatto erimay so'kib chiqadi. Man aybdor, man gumon. O'zi oppoq guldasta. Shuncha yillik xotinim loyga bilan bir pasda. Qo'yar zunda dunyoni g'alaba bilan to'ldirib, alamimdan shu topda qo'ydim kelar o'ldi. Ammo g'iring demasdan pasayishim kutaman, olishsam yomon bo'lar, indamasam yutaman. Ba'zan yurar yo ko'zim, yo peshonam ko'karib, jahli ketgach kechir der qo'llarini ko'tarib. Opam jo'rar eshitib, inson bilan turtur, bitta gapga shunchalik qiladimi, yerga yutgur. Erga qiron kelganman, ayriladi, ketadi. Onam aytar, o'lsayam bitta bilan o'tadi. Sabr qilmay yomonga, yaxshiga qochasan, qo'yib bersa senlarga el bozori ochasan. Opam der, gülden ayol, soğuk ketsem aylama, şu zorunlu konuda olup ketsem aylama, el hatın kuruşu, batırımın kuruşu. Özgermadı hiç yerim, hoş hoşu kuruşu. Bir gün yanım kuruştu, yokmayı pişirgen başım, lagam bilen bir saldı. Yorulay dedi başım, yigirma yıl yaşadım, çıdak geldi ileriye. Canım oldu bu sefer, qo'l siltadim bariga, qaror qildim ketaman, huvullasin xonasi. Erim dedi, ketmagin, pul beraman xonasi. Pullarim eshitib, qizim tushdiyodimga, ko'ngli olib beray deb kelayotgandi jonimga. Shu tob birdan jim bo'ldi. Urishdimna, talashdim, qizginamga ko'ylak deb, erim bilan yarashdim. Eskina, mangiyam kerak edi poyimsan, dedim sabr qil bolam, hali boy bo'lib qolamiz. Yana bir kalta yesam, senga to'pla olamiz. Sökmaydi, nima jillar uribdi, o'g'lim hariyam eski to'plisida yuribdi. Pulda yo gulda bo'lsa ajab erkak hayoli, o'l yotib ham bolam der o'zbeklarni. Ayol. Ana shu ayollarimiz shunaqa sabrdas bizi o'zbeklar ayollari shunaqa oqila shunaqa uyni uy joyni joy qiladigan insonlar bizi o'zbek ayollaridan. Keling, hozirgi qo'shig'im bir aroqxo'r erini bir bildavo erini
zor inson qilgan ayol haqidagi bir she'r bor. Shuni marhamatli biz majlisda o'tirganlar so'raymiz. Bu she'rni oti Jannatdagi kundoshim degan she'rni o'qib berishni iltimos qilamiz. Taqarsa chopamiz. Qulg'irmadagi hech eram, ichim to'la o'g'irish. 50 yoshdan oshsayam araq ichar, so'kinish. Shunday bezor bo'ldimki, zirillardim kesayam. Xafa bo'lmasdim agar javobini bersayam. Oxirati ne bo'lar? Endi Alloh biladi. Naqqoshligini tashab sut ko'rdigan qiladi. Yalanaman ko'chmas siz to'g'ringning dadasi. Jon omonat o'lim haq desam qotar insiz. Bu odamni deb qo'ysam endi shundan o'tadi. Agar bir gap bo'lsa ham vaqt uzoqqa ketadi. Voy xudo saqlasin. Qo'rqitaman do'zaxdan. Paroyi palak bir kun gap boshladim jannatdan. Dedim daryosida may tubidalar turlar bor. Dadasi jannatda 15 yoshli xurlar bor. Qomatlari kelishgan harirdir ko'ylaklari ko'rinib turar shundoq oyog'ini ilikilar biqinlari tasmaday semizmizmiki o'xshab rohat qilasiz nafis barmoqlari o'xshab ko'zlaringiz qamashar badanining nuriga faqat pok erkak loyiq jannatning bu huriga oh dediyu erimning lovillari yuzlari o'sha hurni ko'rganday dedi yonib ko'zlari o'ylabmanki jannatda meva cheva bor xolos unga qanday kiradi o'rgatib qo'y iltimos yerini ichishni tashlab halol hunar kasb qiling xulqingiz bo'lsin go'zal sudxo'rlikni bas qiling ollohga do'st bo'lasiz ilm hunar san'atga pokliku iymon bilan kiriladi jannatga dedi xurdan rashk qilib xurpaymaydimi pating dedim ming bor rohisiman iloyo qo'sha qarang toyni mamuni uyg'otdi yuzi to'la nur bilan bir qo'lida kitobu bir qo'lida gul bilan dedim hay nima bo'ldi nega tegdiz gulimga dedi ilinib ketdim jannatdagi hurimga olloh olloh qoyilman dedim ko'ksimga urib shu yerda ham bir gapni bo'larkan a o'xtir tutagan shamchirog'i qo'ygan kabi moyini voyvoy shu qaslarni ham topdim nozik joyini boshladi yangi hayot chizdi go'zal naqshlar hatto chet eldan kelib sotib olar muxlislar yashar qalbichi suvi pok el yurtini sevadi vaqt topib ba'zan hatto terini so'ylab keladi endi bizning mavlono manga qiladi nasihat har so'zida yuz ma'no har ishida yuz hikmat undan bezor bo'lgandim tursangizam aytaman bugun uni shu yoshda sevinib qoldim qaytadan hatto o'sha qurlarda rashk qilib qoldim anday jannat eshigidan ham maralanib tursam kerak darvozasiga yozib qo'yaman shu she'rimni ey jannatning hurlari xafa qilmang erimni sizga loyiq qilgancha aroqxo'r bu kishimni yerdan terib olganman sizga qancha tishimni yorug'da qancha kursam qancha eshik oynaklar o'tchi bo'lgan boshimdan qanchalik ko'p choynaklar mehnatini man ko'rdim oqdi qancha ko'z yoshim rohatini siz ko'ring jannatdagi kundoshim erim qayta yosharib yoningizga kirganman duo qilib qo'ying bir marhabo shu siz haqda bir eshitgan erkak holi shu bo'lsa nima bo'lar ekan o'zingizni bir ko'rsa Thank you.
bolalar cennetning rayhonlaridir. Shu bolalarimiz hamisha omon bo'lsin. Kelishlariga bir bayram, ketishlariga bir bayram degan she'r. İki kızda altta bola. Baba bunu bo'ldik ming shukr. 15 günde bir kelishmasa kızımızdan ötadi bir-bir. Yuragimiz oqib ketadi. Bir ko'rmish bermasa ular. Sog'ingan vatandan shomgacha o'shalarning suhbati bo'lar. Kattasini qara, aqlli. Kichigini tillari biron. O'g'ilcha sakrab charchamas. Qizaloqqa asal taqajon. Qo'ng'iroq qil deydilar cholim. Gilosimiz pishdi, kelsam o'rab qo'ydim ikshoqini. Qo'li bilan o'zi yeysin. Turishsa bu tez-tez jo'natib. Jang qattiqda tutalar ekan. Nabiralarimizga ham shirin. Sog'inarkan ko'rmas odam. Xullas kirib kelishdi qizlari. Bola bilan to'ldi hovlimiz. Mushuk qochib chiqib oldi tomga. Zumda bozor bo'ldi hovlimiz. Chalib dedi bolalar hamma. Kegarlarim bayram qilamiz. Bir ko'rgan va postum qozonga. Yeganlarim bayram qilamiz. Nabiralar boshlashib bayram. Hovliga chayishdi bir pastda. Chinoqchim otilib tomga. So'zsiz bo'ldi sho'rli obdasta. Giloslarning shoxlari sindi. Payhon bo'ldi gulmidi lola. Bir sho'xligi o'nta bo'lar ekan. Bir-biriga qo'shilsa bola. Hay-hayinga qaramay yurar. Bir tomda bir daraxtda bayramni ham unutib cholim hayratidan bo'lib qoldi taxta. Bir bobomni oldi nabira sirobini qo'ydi to'g'rilab cholim dedi zarbam bularga qudalari yashatgan chiqib bir bola edi qo'lishingan bitta bola yigitgan ko'ylagin bo'ldi endi bayram tugadi qachon ketisharkan so'ragin voy voy og'rib qoldi-ku boshim eshigini yopib qo'ya tuproq beradiganini bergin-u uylariga jo'natvor tezroq voy o'zingiz chaqirdingiz-ku man kasal ussol edi shundan vaqti chol edi yeyishi bo'sh yo'q edi erim bilan dam oldim bir xonada ikki jon u mehmon bo'lman mezbon oshdonga sol dasturxon erim bilan dam oldim televizorni qo'yib ber tarvuzimni so'yib ber kosa qilib ber o'yib ber erim bilan dam oldim hay hay boshlandi futbol voy dad raqib urdi gol to'p jinnisi bo'lmay yur erim bilan dam oldim qashlab qo'ygan orqamni uqalab qo'y yelkamni qovurib ber kurkamni erim bilan dam oldim alla ayt uyqum keldi yalla ayt turgim keldi tut olib urgim keldi erim bilan dam oldim rash qiladi molda ataloq bo'l choldan ham ketdim oxiri holdan ham erim bilan dam oldim uyimdagi bu mehmon dardi sari g'alijon sog'inishim dargimon erim bilan dam oldim davolanish hayoda yurib borib oyoqda qaytdim hassada yoqda erim bilan dam oldim bog'bonlar, dehqonlarning
serpilib paxta ichidan chiqadi. Fermerlar serpilib paxta ichidan chiqadi. Tadbirkorlar. Endi aytamiz, sen qo'shib yo'q.